qiyomatni kichik alomatlaridan o'ttiz to'rtinchi alomat salomlashuv tanishish uchun bo'ladi odamlar kim bilandir salomlashmoqchi bo'lsa tanishish uchun borib assalomu alaykum deb qulluq qiladi o'zi aslida rasululloh sallallohu alayhi vasallam tanigan tanimaganga salom berishlikka targ'ib qilganlar musulmon odam taniganiga ham tanimaganiga ham boyiga ham kambag'alligiga ham mansabdoriga ham mansabsizligiga ham salom berishlik kerak assalomu alaykum deyish kerak lekin ana shu salomlashuv ham oxirat amalida bu o'zi salomlashuv salomlashuv o'zi oxirat amali dunyo amali uchun bo'lib qoladi dunyo amaliga aylanib qoladi odamlar dunyosi uchun salomlashadi birovlar bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki qiyomatning alomatlaridan dur bir kishi boshqa bir kishiga tanishlik uchun salom bermoqligi deganlar qandaydir u bilan tanishib olishlik kerak uni mansabidan yoki uning boyligidan foydalanish kerak salom berishlikdagi maqsad ham shu bo'ladi u bergan salomiga zarracha savob olmaydi vaholanki salomlashuv yaxshilikning boshidir chunki e, salomni o'ziga odat qilgan odamga alloh taolo iymoni mukammalligi to'g'risida bashorat berganlar endi iymoni mukammal bo'lgan odamlar esa jannatga kirishlik bashoratini olishgan ana payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bitta hadislari bor o'sha hadisni ham aytib o'tamiz hadrati abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki toinki mo'min bo'lmaganlaringcha jannatga kira olmaysizlar bir birlaringga muhabbatli bo'lmaganlaringcha mo'min bo'la olmaysizlar oyo man sizlarga shunday bir narsani o'rgataymi sizlarni shunday bir narsaga dalolat qilaymiki agar uni qilsalaring bir birlaringga bo'lgan muhabbatlaring ziyoda bo'lsa afshu salama baynakum o'rtalaringda salomni oshkor qilinglar deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam demak mo'min bo'lmagunimizcha jannatga kira olmaymiz bir birimizni yaxshi ko'rmaganimizcha musulmonlar musulmonlar bir birimizni yaxshi ko'rmaganimizcha haqiqiy musulmon bo'laolmaymiz demak jannatga kirishlik uchun bir birimizga ko'p salom bersak o'rtamizdagi muhabbatimiz ziyoda bo'lsa o'rtamizdagi muhabbatimiz bo'lgandan keyin haqiqiy mo'min bo'lsak haqiqiy mo'minlarga jannat bashoratini payg'ambar alayhissalotu vassalom zikr qilib o'tyaptilar oddiy bitta salomlashuv deysizlar lekin mana shu salomlashuvni o'zida juda katta ma'nolar juda katta gaplar bor mo'min mo'min bilan salomlashganda yuziga qarash kerak teskari qaramaslik kerak assalomu alaykum va alaykum assalom inobatga olish kerak shu odamni ehtirom qilishlik kerak uni o'ziga yarasha go'zal muomalasini qilib qo'yishlik kerak bitta narsani biz yaxshi bilib qo'yishimiz kerak musulmon musulmonning birodari musulmon musulmonni yaxshi ko'rish kerak bu dinimizda جدیم ترغیب کلینگن عمل.